Markaziy saylov komissiyasi raisi Zayniddin Nizamxo'jayev O'zbekiston Respublikasi prezidenti saylovini o'tkazuvchi 9-Surxondaryo saylov okrugi hududida joriy yilning 9-iyul kuni bo'lib o'tadigan muhim siyosiy kampaniyaga ko'rilayotgan tayyorgarlik ishlari bilan tanishdi. Muddatidan ilgari O'zbekiston Respublikasi prezidenti saylovini o'tkazuvchi 9-Surxondaryo saylov komissiyasi a'zolari bilan bo'lib o'tgan uchrashuvda komissiya raisi Absalom Xo'jaqulov saylovga ko'rilayotgan hozirlik jarayonlari, okrug va saylov uchastkalarida yaratilgan sharoitlar haqida atroflicha ma'lumot berdi. Viloyatda siyosiy jarayonni milliy qonunchiligimiz va umum e'tirof etilgan demokratik tamoyillar asosida tashkil etish va ochiq, oshkora o'tkazish uchun 861 ta saylov uchastkasi faoliyat yuritmoqda. Okrug hududidagi saylov uchastkalarida 9660 dan ortiq komissiya a'zolari jalb etilgan. Ularning 7619 nafari referendum va ilgari saylovlarda ishtirok etgan faol fuqarolar bo'lib, 4688 nafari xalq ta'limi xodimlari, 2044 nafari referendum va muqaddam saylovlarda qatnashgan yoshlardir. Saylovni dunyo standartlariga mos o'tkazish maqsadida komissiya a'zolari uchun o'quv seminarlari tashkil etilib, ularning malaka va ko'nikmalari oshirilmoqda. Uchrashuvda Markaziy saylov komissiyasi raisi Zayniddin Nizomxo'jayev saylov uchastkalari siyosiy jarayonning eng qaynoq nuqtasi ekanini alohida ta'kidlab, shu yilning 9-iyul kuni saylovchilar barcha sharoitlarga ega, ushbu binolarda o'z xohish irodasini erkin ifoda etish haqida so'z yuritdi. Saylovga ko'rilayotgan tayyorgarlik ishlariga yuqori baho berib, saylov uchastkalarini jihozlash va saylovchilarga zarur qulayliklar yaratishning o'rni, sektor tizimida tashkil etilayotgan o'quv seminarlarining siyosiy kampaniyaga puxta tayyorgarlik ko'rish va uni yuksak saviyada o'tkazishdagi ahamiyat to'g'risida fikr almashdi. Komissiya a'zolari uchun okrugda yaratilgan sharoitlarni ko'zdan kechirib, taklif va tavsiyalarini bildirdi. Komissiya a'zolarining sharafli va ayni paytda mas'uliyatli vazifalariga muvaffaqiyat tiladi.